Assalomu alaykum, aziz obunachilar, YouTube Jobir ishqibozlari. Sizlar bilan Diyor Rus kanali. Bugungi sanamiz 2025-yil 27-iyun, haftani juma kuni, aziz obunachilar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvani sentridan ikki bosh yaxshi narxda sotiladigan sigirimiz bor. Shuni sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekran o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Aziz obunachilar, bu birinchi sigirimiz, yonday bolasi, uchinchi bolasi, bolasi 15 kunlik bo'ldi mana. Toza narsa. Mana, aziz obunachilar, tishini ham ochib beramiz. Mana tishlari ham 8-lar endi to'ldiryapti, aziz Xohlagan obunachilar. odamga ko'rsatsin. Tishini mana. Uchinchi bola haqiqiy yonday bola. Mana. Molimiz bo'yi 1.25 plus. Mana. Orqa yo'nalari ham joyida. Qora Shahzoda so'raganlarga. Mana, aziz obunachilar. Mana orqalarini ham ko'rsatay. Mana. Bu yerini ham bir mahalgidan sal o'tib qo'ygan. Mana, aziz obunachilar, sog'im ham ko'rsatib beramiz. Qo'ldan kelgancha hamma yo'g'ini ko'rsatib beryapman. Molimiz yeb ichishi, sog'lig'i hamma yo'g'i joyida. Mana. Mana yo'qsizlari ham o'ta zo'r. Taqirga sog'ib berdi. Taqirda olib. Mana. Yosh bola sog'animi, ayol kishimi, erkak kishimi tanlamaydi. Mana. Qalay ekan? Yaxshi, zo'r, laglar Yerini ham bosdi. yumshoq. Mana. Idirmasdan sog'ilyapti. To'g'risini ko'rsatib beryapmiz. 9 litr suti bor, 8 litrga beraman, aziz obunachilar, mana. Narxiga 25 million so'm, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Voqeaga kelishilgan holatda. 25 million vodiy bo'ylab ancha kami bor, aziz obunachilar. Telefon qilaverasizlar. Mana. Yoqqan bo'lsa telefon qilaveringlar. Molimiz sinaqda, bitta xo'jalik bopsiga. Mana. Bu navbatdagi sigirimiz, aziz obunachilar, mana. Yondagi bolasi, bu ham 3-bola. Bu bolasi 1,5 oylik bo'ldi. Mana. Mana, aziz obunachilar. O'zi ham bo'ladigan narsa. Toza shved. Tishini ham ochib ko'rsatib beramiz uni ham. Ana tish. Mana tishlari 8 rosa to'ldirgan. Bu ham haqiqiy 3-bola, mana. Hazilakam o'zi emas mana. Mana bellari. Molimiz bo'yi 1.20 plus, aziz obunachilar. Mana jirinlari ham oq tuti. Mana sariq ola so'raganlarga. Mana buni ham yuvoshliklari o'ta zo'r. Yeb ichsa sog'lig'i. Buni ham 8 litr suti bor, 7 litrga beraman, aziz obunachilar. Mana molimiz turishlari. E'tibor beringlar, hamma yo'q joyida. Sifatli sigirlar. Mana. 22 million 500 ming so'm, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Voqeaga kelishilgan holatda, aziz obunachilar. Vodiy bo'ylab ancha kam bor, telefon qilaveringlar. Kelishtirib beriladi. Mana. Yoqqan bo'lsa telefon qilaveringlar. Molimiz hamma yo'q joyda, ikkovi sigirimiz ham. Sinaqda. Idiril jarayoni, itirib hozir ikkala molimizni ham sog'ib ko'rsatib beramiz. Mana molimiz iyib ketdi. Bir mahalgidan sal o'tib qo'ygan sut bor, aziz obunachilar. Sog'ilishlar. Shovolari zo'r. Salga chiqadi. Mana ikkita oldingisi, endi mana uni qara. Turishini mana mol. Yosh bolami, erkak kishimi, xotin kishimi tanlamaydi. Qalay ekan? Laglar bossin. Dumbillatib, a? Ha. Mana qara. To'g'ri, dumbillatib. Ha. Mana mol turishi. Otga o'xshab. Nima qilyapsan demaydi mana. Ya xudo xolasa olgan odam baraka topadi mana shu molda. Bo'ldimi? Mana mol turishini qaranglar. Bir xilda. Akalar, mana bu paqir katta paqir. 12 litrlik paqir mana bu. Kichkina paqir emas. Ko'kibek. Mana sutlari, yog'lari, qaymog'i. Turish. Mana yelinda hech narsa qolmadi. Mana endi bolasiga qoldi mana hozir. Akalar, telefon qilaveringlar. Baraka topadigan mol. Mana, aziz obunachilar. Ikkinchi sigirimiz. Vozillab mol. Xitoylarni qarang. Narigilarni sog'ib ber. O'ta sog'ib ichadigan mol. Turishini qaranglar molni. Xo'jalik bob rosa. Telefon qilaveringlar. Baraka topadigan mol. Turovini qarang. Bu ayol kishi, erkak kishi tanlamaydi. Sog'dirishlari hamma yo'q zo'r. Mana uzib turamiz, endi ostini ko'rsatamiz. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ikkinchi molimiz. Mana sutlari bu ham. Bitta xo'jalikni qoplaveradi. Yoqqan bo'lsa telefon qilaveringlar, aziz obunachilar. Mana sınaqda sigirlarimizni ko'rsatamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like, ekran o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Xayr, salomat bo'linglar.